Assalomu alaykum, muhtaram prezidentim. Meni eshitib, kuzatib boradigan xalqimga alangalik salom deyman. Ro'zalar bilan charchamayapsizlarmi? Mana bu internetga chiqyotman men. Lekin mana boriga shukr shu amaldorlarimizni, ichki xodimlarimizni, mana bu prokurorlarimizni, hokimlarimizga mingdan ming rahmat deyman. Boshqa narsa deyolmayman ularni. Mana bunday qilib kreslaga o'tirib olib, bir-biriga prikaz qilib, bu bunday qilyapti, bu bunday qilyapti deb. Endi meni o'zicha meni bular ko'rib kulib shunaqa o'tiribdi-da bular. Bular chora ko'rmayapti. Mana prezidentimizni qarorlariga amal qilmayapti. Prezidentimiz qanchadan qancha farmonlar chiqaryapti. Men o'sha gaplarimga nima deb qo'shib gapirgan bo'lsam, nima deb aytib o'tgan bo'lsam, ishsizlikda, uyda, keyin mana shu qizlarni gapirib o'tgan bo'lsam, qancha uvoliga qolib mana shu qizlar ishini yopib qilgan bo'lsam, men to'g'ri gapni gapirganman, o'zimdan qo'shib gapirmaganman. Keyin meni kommentariyamga, meni nomimdan, meni oilamga, meni oilamni muhitiga vabshe tiling tegmasin, osilma meni oilamni muhitiga. Sen avval o'zingni oilangni o'zingni bilib ol, o'zingni yig'ishtirib ol, kim bo'lishingdan qat'iy nazar. Said va nima edi, Tursunov Saidullohmi, kim qaysi bir nimang bo'lsa ham. Hozir esimdan chiqarib qo'ydim. Kommentariyaga yozishdan oldin gapingni o'ylab gapir. Har bitta gaping o'zingga nima bo'lib qolishi mumkin. Ha, ko'ryapsanmi, kuzatyapsanmi? Senga og'irlikka kelayotgan bo'lsa, yozmagin, ko'rmagin. Ko'zingni yumib o'tir. Vabshe qiziqib o'tirma meni hayotim, meni akamni tanimasang, meni oilamni tanimasang, xo'p, meni yaxshi tanir ekansan. Shu yerdan gapingdan ushlanyapsan, ikki xil gapiryapsan, o'zingni ko'tingni o'zing ochib qo'yapsan. Xudodan qo'rqin, xudodan, xudodan ustun kela olmaysan, xo'pmi? O'shuning uchun gapirishdan oldin, yozishdan oldin o'ylab yozuvingni yozgin. Toptiraman men, toptiraman. Nechta opani qoralab o'tayotgan bo'lsang, shu opalar bilan qo'shib toptirib, seni shunday qilamiz, o'zingga kelmaysan. Qo'lidan kelmaydi deb o'ylayapsan. Hayot shu narsaga majbur qilib qo'yadigan. Xuddi mayli, shular o'qigan ekan, oliy ma'lumotli ekan, shular bilar ekan, bizlar bilmas ekanmiz. Men havas qilib o'ynab, xola-xola bo'lib chiqyotman, senlarga kulgulu bo'lib. Mana hokimimiz ko'rib kuzatayotgan bo'lsa, nima deyishimni bilmayman. Ularga shuncha qo'l ostidagi ishlaydigan nima uchun Asadov Ergashga chora ko'rmayapti, Hayit va Dilaromga ko'rmayapti. Mana Hayit va Dilarom deganim, u isnotda, isnot. U xudodan qo'rqmaydimi u? Menga tovuq berganman deyapti. Men seni tovug'ingni olganman, men seni tovug'ingga zor emasman. Menga pul bermagansan, bergan bo'lsang, akamni helaka yurak parod nogironiga bergansan, oilasiga, xotiniga bergansan. Akamni qorni bo'lak, meni qornim bo'lak, meni o'zimni hayotim, meni o'zimni ro'zg'orim bo'lak. Meni akam bilan meni tenglashtirib o'tirma sen. Tushunyapsanmi? Hayit va Dilorom, bu gap senga tegishli. Ko'p meni asabimga tegmalaring. Yig'ib olsang, yig'ib olgin, yig'ib olmasang, shunday ishlaringni ochdi-ochdi qilaman. Qilaman, hammasini qilgan ishlaringni hammasini ekspertini talab qilaman men. Qilaman, men oxirgacha ketaman, qaytish yo'q. O'zi shunday to'yib bo'ldim, shunday to'yganda ham yomondan to'ydim. Men kallam charchadi. Men senlarni qilig'ingdan, senlarni nimangdan charcha bo'ldim. Xotin-qizlar rahbari Fotima momaga tegishli bu. Mana shuncha ariza, har bitta yozgan arizamdan nusxasini olib qo'yaman. 5 yillik ichida yozganlarim 5 yillik ichiga. Shuni ichidan onajonim mana shu ferma tarafda yugurib menga yer olib beraman, shu yerdan uy qildirib beraman deb. O'sha insultni bir emas, ikki marta oldi, bir marta yengil, ikkinchisiga og'irini oldi. Pulni yaxshisi bilan qaytarib, Xudo Alloh bizga qaytarib berdi. Joni sog'bizni, bolalarini huzurini ko'rib yursin onam. Mana ikkinchisiga aprel oyida onam infarkt olyapti. Mana shuncha xat. Mana. Menga kecha kelyapti mana xati. Soxta xati kelyapti. Qachon bas qilasiz? Anaqa ko'ryapsizlarmi? Prokurorlarimiz, hokim bovalarimiz ko'ryapsizlarmi? Mana shu ichki xodim, ichki vazirliklar ko'ryaptimi? Prezidentim manaqa ko'ryapsizmi? Xotin-qizlar rahbari mana shu ishimni soxta xat bilan, soxta mana, soxta bilan jo'natib meni ishimni yopib qo'yaryapti. Meni nima deydi? Men 3 oylik ish haqimni talab qilganman. Menga prezidentdan kelgan pulim kerak emas. Menga shu tovug'ing ham kerak emas. Menga kerak emas, lekin men olsam, men oldim deyman. Bergan bo'lsang, akamni ro'zg'origa, akamni oilasiga bergansan. Akam bilan meni nimam ikki bo'lak, lekin sen pul 800 ming so'm pul bergansan. 200 mingni senlar cho'ntagingga o'rgansan.
اون هم اگر من امضام بسه من امضام بسه من آگم بسم امضام نی اکسپرت در طلب کلمه اکسپرت قب ات قزم بسه من اگه سینرگه دلیل کرک سینرگه آچق تا آچق فکت یا اساسلی قانون اش بلن کورمان دیسن قانون اش بلن من اگه امضام ده قانه چکار بیر قانه قیسی آیده قیسی یلده منگه تاوق بلن سین منگه پول برگن اکن سن 1 میلیون پول سین خاطرلرگه گپریشدن آلدن خدادان قورقیشدی بیلمیسانمی سین خدادان اوستین اوزینی کوریپسانمی حیات و دلارام سینی اوزی گپریلیگی یوق سین نیمانگنی گپریپمن من اوزی سینی تورگان توروشین بیر قانچادان قانچا ایشلار یوپدی قیلیب بیرورلرگه پولنی بیرسان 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 مانا پرزیدنت طرفدن 1 میلیون پول کلیپتی اوشندن 100 مینگ 100 مینگنی اوریپ قالیپسانمی قالغانی ماشینینی ارقاسیگا تاشاتیب قویپسانمی سینگه انساب بارمی سین اوزینگنی کیم دیب بیلیپسان بیزی من که 14 مکتبمیزده دیرکتورینی گپیریب اوتدیم گپیریش نیاتیم یوق ایدی خوتینگه منی حورماتیم چیکسیز جودایام یاخشی ایول من او ایولدن یامونلیک کورمگانمن دیرکتورمیزدن اوشا مجبور قیلیپتی مانا شو فاطیما بیلن حیات و دلارام اسد ایرگاش مجبور قیلیب کلیپتی منی من مانا شونچا قیلگان ایش قیزلاردی ایشینی مانا شو نیما قیلگان بولسا اوشا قیزلاردی هم qog'ozga tushirib o'taman uni aytib o'tmayman hozir ismlarini ham familiyalarini aytib o'tmayman qog'ozga ismlarini familiyalarini tushirib o'tib ekspertizani talab qilaman mana qonun bilan ish ko'rsalaring mana qonun bilan ishlayin men ham men charchadim to'g'risini aytsam meni kommentariyamga bittasi orsiz vijdoni yo'q insofsiz xudodan qo'rqmaydigan inson meni oilamni muhitiga nimasini gapiryapti meni oilamni muhiti seni nimangga kelayotgani yo'q yelkangga o'tirib men yelkangga meni ko'tarib olib chiplab yurganing yo'q birovni nimasiga tegmagin nuqtasiga tegmagin agar topsak seni topamiz xudo xohlasa topamiz degan umiddamiz mana shu mahallani hamtovoqlari qilyapti bu nima Rahmatullo bilan Hayit va Dilaromni qo'lidan ham keladi birovni nimasidan yozib chizib tashlayapti bu narsani men biz bilib sezib o'tiribmiz shuning uchun gapirishdan oldin birovga nima qilishdan oldin mana til borki suyagi yo'q besuyak deydi jahl chiqqanda man masalan men ham qancha gapni gapiryapman mana shu qanchadan qancha gapni gapiryapman lekin senlar meni mana she'rimga mana she'rimgacha yetkazib keldilaring mana she'rimgacha yetkazib keldinglar to'yganda ham yomondan to'ydim men jon jonimdan o'tkazyapsizlar yig'ishtiringlar hurmatli prezidentim mana shuni ko'rib kuzatayotgan bo'lsalaringiz hurmatli senatorlarimiz mana shu toshkentdan katta bir tekshiruv kelsinda mana shularni shunday ishni olsin mana shunday ishlarini olsinda tekshir qilsa qanchadan qancha ishlar chiqib kelar edi bunaqa insonlarni bunaqa nomard bunaqa ochko'z yeb to'ymaydigan amaldorlarimizni ishdan ilib otishlarini so'rar edim mana meni arizamga ham 1 oy bo'lib qoldi shu vaqtgacha hali o'rganmayapti prokurorlarimiz ichki xodimlarimiz ichki vazirliklarimiz rahmat deb qolaman nima deyishimni ham bilmayman lekin men to'g'ri mana issiqni kuniga onamni davleniyasi ko'tarilib tushib chiqolmayapman onamni o'zi hozir shu kasal bo'lgandan beri sal injiq bo'lib qolgan просто hozir onamni o'ziga bir odam bo'lishi kerak shuning uchun men borolmayapman nasib bo'lsa xudo xohlasa mana yaxshi kunlarimiz kelib qoladi mana shu vaqtgacha shuncha yildan beri mana shu arizalarimga oqilona javob berishlaringizni so'rab qolaman ko'rib o'qib kuzatgan bo'lsalaringiz har bittasi mana to'rtta nima tushib yozganman shu o'sha jon jonimdan o'tkazgani uchun yozdirib o'tganman uni menga birov to'p tiqib meni gapirtirgani yo'q o'z xohishim bilan blogerni topganman blogerimga ham bosimlar qilayotgan ekan blogerimga zo'ravonlik qilayotgan ekan bloger meni majburlab chiqargani yo'q men o'z xohishim bilan men qidirib topib nima qilganman blogerni tinch qo'yish qo'ysin tinch qo'yishlarini so'rab qolar edim masalan xalqni
shunchadan qilgan ishlarini yoritib chiqarib beraman. Prezidentimiz farmonlari bilan bo'lyapti bu narsa. Prezidentimiz ruxsat bergan, haqqi yo'q unaqa bosim qilib, birovni uyiga bostirib kelib, unaq qilib bolalarni, masalan, nimalarni unaq qilib g'ururiga tegadigan oyoq osti qilishga haqqi yo'q deb so'rab qolaman. Ularda ham ona tuqqandir, onasi bordir, otasi bordir boshida. Birovni nimasiga tegishdan oldin o'ylab ishlarini qilishlarini so'rab qolar edim. Mana shuncha xatlarimni aytib o'tyapman. Ko'ramiz endi, mana endi ko'rib kuzatamiz. Mana shularga chora ko'rishlarini so'raymiz, yordam berishlarini so'raymiz. Mana shu prezidentimiz tashlab qolsa bir yaxshi nimalarimizni, men hali Toshkentga boraman deyapman. Boraman, aniq boraman. Boraman, mana shu hamma qo'limdagi nimalarni olib boraman, xudo xohlasa, nasib qilsa. Borib, agar bu yerdan ishim bitmasa, men osonlikcha to'xtash niyatim yo'q. Qancha gap bo'lsa, mana uyimga kelsin, gaplashamiz. Meni ish haqimda, meni ishlagan pulimda 3 oylik ish haqimda so'rayman. Menga uni olishni puli kerak emas. Keyin men uyda kirgizganman. Menga unaqa kredit to'lovli nima edi? O'sha uyda menga emas, Muslimbekka bergan. Muslimbekni unga olishga nimasi bor? Lekin men uni olishga nimam yetmaydi. O'sha Muslimbekni uyini menga bo'shatib berishlaringizni so'rayman. U legotasi bor, nogironliklarga berilgan uydi porasini olib, Muslimbekni kirgizib qo'ygan uchun ularga ham so'rab qolaman, javob berishlarini so'rab qolaman. Lekin uni tagiga mashinasi bo'lib turib, 569 mashinasi bo'lib turib, pora berganlarigacha aytib, shu uyga kirganlarini, shu nima edi? Xayrulla sektor bilan hamtovog'i Fotima momaga poralar berib, o'sha uydaga kirganlarini hammaga aytib yuribdi. Shaxsan o'zim eshitganman, ikkita odamni ichida, ikkita bolaning ichida men eshitganman. O'zining og'zidan ham eshitganman, o'zi ham menga gapirib bergan. Yaxsiz, qanday kirgizgansiz, qo'lingiz bu qanaqa qilib siz olgansiz deganda shunday shunday deb menga gapirib o'tgan u bola. Mana gap, haqiqat bormi? Haqiqatni ko'rsatdingizlar? Ko'rsatdingizlar. Men talab qilaman. Shu menga mana soxta xat beryapti, imtiyozli nima subsidiya uy deyapti. Men agar pulim bo'lganda, men senlarga teginman o'tirmas edim, osilib ham o'tirmas edim. O'sha subsidiya uyni Muslimbekka berganda, Muslimbekka nima qilganda, menga Muslimbekni uyini bo'shatib berishingizni so'rayman. Fotima momo, bu sizga tegishli. Mana 15 yillik menga mana sherimga qoldirgan gaplaringiz uchun insobingiz bo'lsa, menga javob berishingizni so'rab qolaman. Mana ko'ringizlar, o'rganingizlar. Mana kiyingizlar, lekin Fotimadan balandroq odam kelsin. Fotimani qo'l ostida ishlaydigan odamlarni men eshitishni xohlamayman. Iloji boricha viloyatdan kelsin, respublikadan kelsin, kelsin tekshirsin. Qancha gapi bo'lsa eshitaman, qancha gapi bo'lsa gapirib o'taman. Bo'ldi o'sha gaplarim meni.